Ushbu videoda siz O'zbekiston Davlat test markazi tomonidan o'tkaziladigan Safer Multilevel haqida bilib olasiz. Safer Multilevel testi o'zi nima? Avvalgi yillarda topshirilgan yurtdoshlarimiz xabardorlar, Safer standarti bo'yicha imtihon topshiruvchi kerakli darajani tanlab, faqat o'sha daraja bo'yicha imtihon topshirar edilar. Qisqa qilib aytganda, agar B1 deylik o'rta daraja bo'lsa, faqat shu darajaga mos keluvchi savollarga javob berilardi va natija o'tdi yoki o'tmadi degan holda chiqar edi. Endi esa vaziyat o'zgardi. Bu yog'iga imtihon topshiruvchi har xil darajadagi savollarga harakat qiladi va natija qaysi darajaga arziydigan holda yechilsa, shu natija olinadigan bo'ldi. Oddiy til bilan aytganda, qozonda bori cho'michga chiqadi. Bu multi-level deyiladi, ya'ni inglizchada tarjima qilinganda har xil daraja degani. Test jarayoni qanday kechadi? Safer multi-level 4 ta qismdan iborat. Birinchi qismda sizga audio qo'yiladi va eshitib javob yozishingiz kerak bo'ladi. Yaxshi eshitilarmikan deb xavotir olayotgan bo'lsangiz, siqilishga hojat yo'q, chunki audio sifati sizga eshitilish qulayligi testdan oldin tekshirib olinadi. Ya'ni o'zingiz nazoratchiga fikringizni aytsangiz bo'ladi. Agar shikoyatingiz bo'lsa albatta. Audio moslamalar albatta juda zo'r deb bo'lmaydi, lekin chidasa bo'ladi. Shikoyat qilishingiz ham noo'rin deb o'ylayman, chunki siz boshqa testlarga qaraganda ancha arzon narx to'layapsiz. Listening ya'ni eshitish testi 5 qismda iborat bo'lib, har bir qismda qiyinlashib boraveradi. Yana bir tarafi, audio 2 marta eshitiriladi. Keyingi qism reading, o'qish, u ham 5 qismda iborat. Har bir qismda matn berilib, matnlar va ularga oid savollar qiyinlashib boraveradi. Birinchi va 3-chi qismlarda, ya'ni 1-dan 3-gacha bo'lgan qismlarda matnlar kundalik hayotda ishlatiladigan holatlardan olingan bo'ladi. Masalan, e'lonlar, bulletinlar, maktublar va hokazo. 4-chi va 5-chi qismlardagilar esa rasmiy tilda yozilgan ilmiy ommaviy maqolalar bo'ladi. Shuning uchun javob berish avvalgilarga qaraganda qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Keyingi qism writing, yozma ish bo'lib, unda sizga 2 turdagi savol beriladi. Birinchi savolda rasmiy yoki norasmiy xat yozish, turli xil vaziyatlarga ko'ra, masalan uchun do'stingizga xat, shikoyat xati, ariza va hokazo. Ikkinchi qismda esa ijodiy insho. Bunda sizga 4 xil holatda savol kelishi mumkin. Tanqidiy savol, ya'ni biror holatni yaxshi yoki yomon tomonini yoritib berishingiz kerak. Fikringizni bildirish, biror holatga qanday qaraysiz? Qo'shilasizmi yoki yo'q? Uchinchisi, muammoni sababini va yechimini tushuntirib berish va oxirgisi, ikki xil qarashga munosabatingiz qanday? Sodda qilib aytganda, ayrimlar safe ma'qul deyishadi, ayrimlar esa IELTS. Siz bunga qanday qaraysiz? Shunga o'xshash. Ogohlantiramiz, writing qismida sizga yozishga faqat 2 dona yozuv varaqasi beriladi. Birinchi savolga siz kamida 150 ta so'z va ikkinchi savolga esa kamida 250 ta so'z yozishingiz kerak bo'ladi. Lekin eng qizig'i, bor yo'g'i 2 ta qog'ozga hammasini sig'dirishingiz kerak bo'ladi. Oddiy qilib aytganda, 1,5 litrlik idishga ham 1,5 litrlik suv ham 2,5 litrlik suvni sig'dirishingiz kerak bo'ladi. Mantiq yo'q-ku desangiz, DTM ga murojaat qiling, balki ular tushuntirib berishar. Chunki sizga qo'shimcha yozishga varaq berilmaydi yoki mayda yozishga hozirdan o'rganishingizga to'g'ri keladi. Speaking gaplashish qismi esa boshqa kun o'tkaziladi. 3 qismdan iborat bo'lib, boshiga oddiy kundalik hayotdagi narsalar so'raladi. Masalan, hobby, turar joy, oila va hokazo. Ikkinchi qismda esa bir mavzuda bir necha savollar beriladi va ularga tayyorlanish uchun 1 daqiqa vaqt beriladi. So'ng 2 daqiqa ichida shu savollarga javob berib chiqish kerak bo'ladi. 3-chi qismda esa turli xil dunyoviy masalalarda shaxsiy fikringiz so'raladi. Masalan, texnologiyani ta'limga ta'siri qanday? Imtihon elektron tarzda bo'lib, siz bir xonaga kirib imtihon oluvchi siz bilan bog'lanishini kutasiz. Imtihon oluvchi siz bilan bog'langach, savollarni so'rashni boshlaydi. Imtihon kompyuterda, ya'ni elektron tarzda bo'ladi, lekin bunday bo'lishiga qaramasdan video suhbat muammosiz kechadi. Ovozda nosozlik bo'lsa, nazoratchi ham yordam beradi sizga, lekin ko'pincha bunday holatlar uncha-muncha uchramaydi. Demak, xulosa qilib aytganda, Safer Multilevel sizni bir necha darajada bo'yicha sinaydi va quyidagi qismlardan iborat. Listening 5 qism, reading 5 qism, writing 2 qism va speaking 3 qism. Yana bir qo'shimcha ma'lumot, agar sizni Safer imtihoniga kirish qiziqtirayotgan bo'lsa, Profi School'ga tashrif buyuring. U yerda mutaxassislar nafaqat Safer, balki boshqa til bilish sertifikatini olishga yordam berishadi. Qaytgancha, agar videomiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang.
boshqa videolarimizni ham ko'rmoqchi bo'lsangiz, a'zo bo'lish tugmasini bosing yoki qo'ng'iroqchani bossangiz, yangi video chiqsa sizga xabar qilinadi.